chiqdi go'dak do'stlarining davrasiga ko'zi yonib, so'rdilar sen yig'lar eding, ne sabab qolding quvonib. Dedi go'dak men yalang'och qolgan edim, kiydirdilar opam bo'ldilar Fatima, ular meni to'ydirdilar. Nabiyulloh otam bo'lgach men qunamay kim qunasin, Oishadek onam bo'lgach men o'ynamay kim o'ynasin. Sheri Xudo Hazrat Ali amakimdir bilsalaring, jannat guli rayhonlari Hasan Husayn akalarim. Biling bizga Rasulimiz mehribondir otadan ham, meni u zot o'g'lim dedi, ayting endi qayerim kam. Bolalarning qarshisida turar edi bir mardona, har birining orzusida tug'ildi buyuk afsona. Derlar otamiz nabiylar nechuk jangga chiqmadi, jangga chiqsalar ham nega o'limga yo'liqmadi. Senga bugun qildik havas, senga bugun baxtiyor ekan, otaning shahodatida avlodga izzat bor ekan. Qissadan xulosa shudur, silang yetimning boshini, kulgusiga bo'ling fido, oqizmang ko'zda yoshini. Eslang boshimizga og'ir bir musibat yetgan kunni, ushbu ummat yetim qolgan Rasululloh o'tgan kuni.